assalomu alaykum hurmatli al obod akademiyasining kuzatuvchilari bugungi video asnosida sizlar bilan birgalikda o'qituvchi bo'lmagan holda ingliz tilida yozgan insholaringizni tekshirib berilishi haqida o'rganamiz avvalo bizga buning uchun dastur kerak bo'ladi hozir sizga shu dasturni ko'rsataman bizga mana shu Grammarly degan dastur kerak buni google play marketdan olishingiz mumkin ehtimol dastur pulli bo'lishi mumkin yoki bepul versiyalari ham bor bular sanoqli ya'ni Google ga kirib xarid qilganingizda buni 4-5 ta 4-5 marta ishlatilishi bepul qolgani pulli bo'ladi buni albatta o'zingiz shu karta orqali xarid qilib olishingiz kerak dasturning hajmi bir yuz ellik megabayt juda foydali dasturlardan biri sababi biz bu dastur orqali ingliz tilida yozgan insholarimizni grammatik xatolardan xoli qilgan holatda tekshirib olamiz ho'p dasturni ishlatilishi qanday bo'ladiedi biz programmani ichiga kiramiz uni ochganimizda quyidagicha ekran namoyon bo'ladi ungacha bo'lgan vaqtda bizdan so'raydi klaviaturalar safiga grammer o'rnatasizmi deb o'sha vaqtda ruxsat berishimiz kerak keyin mana shu holcha ochilganda biz hech narsasiga teginmaymiz o'z holicha tursin endi biz asosiy ekranga qaytamiz yozuv oynasiga o'tib olsak masalan telegramdan kirib xabar yozib ko'ramiz biz xabar yozmoqchi bo'lganimizda mana bu yerda telefonning pastki qismida qolgan telefonlarni bilmadim qanday bo'ladi klaviaturaning pastki qismida bo'ladi o'sha yerda bu yer hozir o'chib qoldi mana bu yerini bossak yo ekranda yozuv paydo bo'ladi samsung klaviaturasimi yoki google ovoz bilan yozishmi deb turibdi biz shundan mana bu grammrlini tanlashimiz kerak keyin internetni qo'shgan holatda yozishni boshlaymiz masalan men yozaman ingliz tilida bo'lishi kerak chunki grammarli ingliz tiliga mo'ljallangan va ingliz tilidagi grammatik qoidalar bo'yicha yozgan inshoyingizni tekshirib beradi masalan qarang men yozaman i am a p deb to'g'ri gap yozdim bu xato emas endi men buni pastga tushib xato yozaman e'tibor bering i is a puple men mana shu yerga yozganimda mana bu yerda yana yo'qolib qoldi e'tibor berib turing qizil belgi paydo bo'ldi men mana shu grammrini ustidagi qizil birni bosishim kerak bosganimda yozuv paydo bo'lyapti am deb. the the subject pronoun I and the word is are not in agreement. Consider changing the verb. angremeno turibdiki i kishilik olmoshi bilan is fe'li nomutanosib uni to'g'irlashni o'ylab ko'ring dedi men mana shu yerdan m ni bossam dasturni o'zi to'g'irlab beradi bexato qilib endi qarang boshqacha tarzda yozamiz i ga to school o dastur yana bitta xatoni chiqardi sababi ni hozir o'qib olamiz go to'g'ri bo'lar ekan, sababi iy kishilik olmoshi bilan gaz to'g'ri kelmaydi deb yozdi men dastur orqali grammatik xatomni to'g'rilab olaman endi boshqacha en gap yozamiz masalan endi artiklni ishlatilishiga bog'liq xato bo'lsa and book deb yozsak, xato chiqarmadi shu holatda men belgilab olishim kerak menimcha gap holida yozsak to'g'ri kelar this is an book. mana endi xatoga oldi bu yerda aytilyapti n noto'g'ri ishlatilgan siz buni kitob bilan to'g'ri ishlatishingiz uchun ega almashtiring dedi mana biz o'zgartirdik grammatik xatodan gapimiz xoli bo'ldi shunday qilib yozgan insholaringizni hammasini tekshirib olishingiz mumkin grammatik tomonlama bundan tashqari dastur sizga so'z takroriga yo'l qo'ysangiz boshqacha takliflarni ham sinonim so'zlarni ham o'zi taklif qiladi masalan deylik bir inshoni olamiz mana shu yerda inshoni nusxa olishni bosib men xabar yozish joyiga kirib bosib tursam mana bu yerdan qo'shib yozish rus tilida vstavit deb turadi ingliz tilida pass deb turadi yozaman dastur tekshiradi avtomatik tekshirishga o'tdi agar tekshirmagan taqdirda barchasini tanlab dasturga majburlashimiz kerak tekshirishga demak bitta xato chiqdi uchta xato chiqdi ichidan har birini mana shu tariqa xato chiqqan gaplarni birma bir ko'rib chiqishimiz kerak masalan xato berildi keyin find fid the people xato berildi hammasini to'g'irlab chiqmagunimizcha dastur bizga qanday to'g'ri bajarsak ma'qulroq bo'ladi qay usulda bajarsak to'g'riroq bo'ladi kabi narsalarni hammasini aytadi demak bizning hozirgi inshomizda o'ttiz oltita xato chiqdi mana shu o'ttiz oltita xato uchun o'zini maqbul variantlarni berib yuboradi the people to listen o'rniga the people should listen degan narsa bilan almashtiring deb tavsiya beryapti bu narsa sizga riytingda rayting ko'nikmangizni yanada oshirishiga va grammatik jihatdan xato qilmasligingizga ancha ko'mak beradigan dastur sababi ko'pchilik o'quvchilar o'qituvchi bilan ishlamagan holatda reytingini tekshirib olish uchun ya'ni raytingni tekshirtirib olish uchun inson topolmagan taqdirda mana shu programmadan foydalanishni tavsiya qilaman bu ancha qulay va juda yaxshi dastur bexato tarzda grammatik xatolardan xoli qilib beradi va sizni grammatik bilimingizni va so'z so'zboylik sinonim antonim kabi so'zlarda yanglishmasligingizni o'zi nazorat qilib sizga yo'l yo'riqlar ko'rsatib beradi buning natijasida rayting ko'rikmangizni yanada yaxshilab olishingiz mumkin agar sizga mana shu dasturni bir google play marketdan izlab ko'ring agar sizda tekin versiyasini topolmasangiz telegram orqali murojaat qilishingiz mumkin to'qson to'qqiz kodi bilan to'rt yuz qirq sakkiz qirq to'rt nol uch raqamiga men sizga mana shu dasturni bepul versiyasini tashlab beraman agar sizga video manzur kelgan bo'lsa video ostidagi layk like tugmachasini bosishni unutmang sababi mana shu layk like tugmachasini bosishingiz orqali videomiz keng ommaga yoyiladi e'tiboringiz uchun rahmat kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr